beshinchi trek uzuk ko'zidagi jodu yurganning yo'li ochiladi deganlari rost ekan sobitxon tabiatan bunaqa u dono gaplarni yoqtirmasdi ulfatlari bilan davralarda o'tirganida ham shunday gap so'zlar quloqiga chalinsa oho otalar so'zi aqlning ko'zi-ku" deb kulib yurardi endi ishondi bunday gaplar bejiz aytilmas ekan keyingi yillarda uch to'rt marotaba turkiyaga amirliklarga quvaytga ke borib keldiyu ishlari birdan yurishdi ketdi avvaliga boshqalarga qo'shilib hali dubayga hali sibirga mayiz pista bodom olib borib tijorat qilib yurgan sobitxon oradan ko'p o'tmay ishni katta qilib yubordi xorijda ishlab chiqariladigan mashinalarning oldi sottisiga o'tdi cho'ntagi pulga to'ldi ikki qavatli dang'illama imorat qurdirdi hovli joy qildi tagida yap yangi lasetti qo'lida sotka o'zi ham po'rim kiyinadigan do'ppisi yerga tushsa pul berib oldiradigan bo'ldi gijbada bang to'y qilib yuz kilo osh damlatdi yurtga dasturxon yozdi qizini uzatdi qarabsizki kuni kecha oddiygina sobit sobitjon bo'lib yurgan yigit bir dumalab sobitxon boyvachchaga aylandi qoldi puling bo'lsa qo'ling ham tiling ham uzun oshna og'aynlaring ham atrofingda girdikapalak bo'lib qolarkan shu ma'noda sobitxonning ham davrasi kengaydi bozor direktorlariyu supermarketlarning xo'jayinlari bilan oshno tutindi ular bilan goh sauna goh choyxona goh restoranlarda ulfatchilik qilib turadigan bo'ldi ana o'sha kezlari yana yangi maqollarni kashf qildi qo'l qo'lni yuvarkan yo zaring yo zo'ring bo'lishi kerak ekan bunisi endi kuch qudrat degan gap kuch qudrat nima hozirgi zamonda pulda endilikda u bunga yuz foiz ishonch hosil qilgan yaqinginada bir vagon pomidori rossiyaga borguncha tomat so'kiga aylanib chuv tushgan yigit bugun shaharning manaman man degan boyvachchalaridan biri bo'ldi qoldi kuzda singapurgami malayziyagami borib dam olib kelish niyatida yurgandi ikki uchta og'aynisi qo'yardi qo'ymay amirlikka ke olib ketishdi ham sayohat ham tijorat deganlaridek ularning taklifini rad eta olmadi xullas shahodat degan ho'rliqoni ham ana o'sha machchoyi sayr qilib yurgan kunlarning birida dubayda uchratib qoldi o'sha kuni kechki payt sheriklari bilan bozor aylanib shahar kezib yura yuraverib rosa charchagan mehmonxonaga kechki ovqatga qaytishayotgandi nima ham bo'ldi yu sobitxon sigaret olmoqchi bo'lib fayeda sheriklaridan besh o'n qadam orqaroqda qoldi sigaret sotib olguncha sheriklari liftda ko'tarilib ketishdi keyin liftning bo'shashi qiyin bo'ldi kechki ovqat payti bo'lgani uchunmi chiqayotganlar ham tushayotganlar ham ko'p edi sobitxon fayedagi orom kursida sigaret tutatgancha o'tirarkan kimningdir nigohi o'ziga qaratilganini sezdiyu qaradi ro'parasidagi o'rindiqlarning birida chiroyli oyoqlarini chalishtirgancha kulimsirab o'tirgan do'n diqqinidan kelgan ayolga ko'zi tushdi sheriklaringiz tashlab qochishdimi jilmaydi ayol o'zbek tilida qochishdi nomardlar iljaydi sobitxon ham men ham bitta o'zim qoldim dedi ayol tilla tishlarini yaraqlatib dugonalarim shaharga chiqib ketishgandi kelishmayapti sobitxon beixtiyor o'rnidan turdi podadan ajragan ikkita qo'zi musofir yurtda ko'rishib qolibmiz dedi ma'noli qilib birga ovqatlanib qo'ya qolsakchi qanaqa bo'larkin chiroyli terilgan qoshlarini ushirib qo'ydi ayol podadan ajraganni bo'ri yeb ketmasmikan ikki kishimizku nahotki bitta bo'rini eplay olmasak so'z o'yini qilib kuldi sobitxon mayli yigit kishining rayini qaytarib bo'lmaydi dedi ayol va ixchamgina sumkasini ochib shoir ro'molchasini da boshiga tanqiy boshladi sobitxon unga hayron bo'lib qaraganda u kuldi bu yerda ochiq sochiq yurgan xotinlarni emas o'ralganlarni yaxshi ko'rishadi ayol o'ziga yetgancha sho'x shaddodgina ekan sal xilvatroqqa o'tishgach shartta sobitxonni qo'ltiqlab oldi shu oqshom gadoy topmas bir qahvaxonada tamaddi qilishdi dengiz bo'yida aylanishdi u yoq bu yoqdan gaplashdilar ayolning ismi shahodat o'zi vodiydan ekan bir necha yillardan beri tijorat bilan shug'ullanar ekan bitta o'g'li bo'lib hozir harbiy maktabda o'qir eri bilan esa ajrashibdi o'z o'rnida sobitxon ham shaharda yashashini xotini uchta bolasi borligini onda sonda bu yoqlarga kelib turishini aytib berdi shu tahlid dengiz sohilida sayr qilib yurisharkan shahodat kutilmaganda kechasi dengizda cho'milganmisiz dedi sobitxon yo'q dediyu keyin kechasi dengizda cho'milib bo'larkanmi dedi ajablanib e kechasi dengizda cho'milmabsiz bu dunyoga kelmabsiz dedi shahodat va sirli qilib past tovushda qo'shib qo'ydi tunda hech kim yo'q jimjit dengiz to'lqinlaru sohil bo'ladi xolos sobitxon hayron bo'lib qoldi shundan keyin shahodat men cho'miladigan kiyimlarimni olib chiqaman deb xonasiga ketdi sobitxon ham sheriklariga o'zini mehmondorchilikka taklif qilishganini va xavotir olmasliklarini aytib o'zi bilan toshkentdan olib borgan konyaklardan birini va gazaklarni yelim xaltaga solib tashqariga chiqdi dubay osmoni tiniq son sanoqsiz yulduzlar bir biriga sirli ko'z qisib turganga o'xshardi bu sirli kecha edi shu kecha ular dengiz sohilida qoldilar to'lqinlar aro quvnadilar bir birlarini quchdilar bir juft qush misoli uchdilar bu hol ertasiga ham takrorlandi endiniga ham goh <gök> dengiz sohilida goh mehmonxonada uchrashib turadigan bo'ldilar turgan gapki bu uchrashuvlar toshkentga qaytganlaridan keyin ham goh xufyona goh oshkora tus oldi oradan ko'p o'tmay sobitxon shahodatga shahar markazidan ikki xonali uy olib berdi hamkorlikni yo'lga qo'yib tijorat bahonasida u bilan birga turkiyadan tortib malayziyagacha otlandilar bora bora sobitxon o'zining turish turmushini shahodatsiz uning popukdek qosh ko'zlari tiqmachoqdek qo'l oyoqlari g'uncha lablarisiz tasavvur etolmaydigan bo'lib qoldi shahodat uchun esa sobitxon aniq topilma bo'ldi qoldi o'ziga yarasha mard va chapani bu boyvachcha yigit erkak zotiga nisbatan nafratga to'lib muzlab qolayozgan yuragiga o't qiladi izlaganim siz deya shahodat uning bo'yniga osilib oldi oradan uch to'rt oy o'tar o'tmas homila sezilib qolganidan keyin esa sobitxonning oldiga masalani ko'ndalang qo'ydi senga uylanaman sendan boshqasi menga kerakmas degan va'dalarga ishora qildi o'sha o'sha sobitxon unga ipsiz bog'lanib qolganini o'ziyam sezmay qoldi odatda bunaqa paytda erkak bilan ayol atrofdagilarni ko'r va kar deb o'ylaydi shu ma'noda sobitxon bilan shahodat ham avvaliga tevarak atroflariga unchalik e'tibor berishmagan o'zlariga boshqacharoq qarayotganlarini sezishganida esa ancha kech bo'lib qolgan edi bu xil nozik masalalarda ayniqsa ayollar sezgirroq bo'lishadi sobitxondagi o'zgarishlarni ham birinchi bo'lib xotini nasiba his qildi payqadi sezdi zimdan kuzatdi surishtirdi bildiyu portlab ketdi avvaliga erining yoqasiga yopishdi keyin to'polon ko'tardi innakeyin alamini ko'z yoshidan oldi ammo sobitxon haqiqatan ham ko'r va karga aylanib qolganga o'xshardi o'rtaga odamlar tushdi uni insofga chaqirishdi guldek xotining uchta bolang bor andalik odamsan bunaqa noma'qul ishlarni qo'y deb amru ma'ruf qilishdi sobitxon besh o'n kun jimgina yurdiyu yana asliga qaytdi zero endi uni shahodatdan ajratib olguvchi kuchning o'zi yo'q edi qolaversa shahodat ham tanlay tanlay endi topgan sobitxon akasidek ham zari ham zo'ri bor ketvorgan yigitdan ajrashni o'la qolsa istamas to'g'rirog'i uni qo'ldan chiqargisi kelmasdi ana o'sha behalovat kunlarning birida ular yana xufyona uchrashdilar yig'ilib qolgan ancha gaplarni ochiq oydin gaplashib olishdi va nihoyat nima bo'lgan taqdirda ham bir birlaridan kechmaslikka va paymon qilishdi buning isboti sifatida sobitxon eski shahardagi xususiy do'koni va jamg'armasidan bir necha million dollar pulini shahodatning nomiga hujjatlashtirib berdi shu bilan ora oshdi bo'lib tinchib ketishlari mumkin edi o'rtadan yana xotini nasiba chiqib qoldi ko'pdan beri eridan shubhalanib ortidan kuzatib yurgan ayol axiyra erini jinoyat deyladimi, xiyonatningmi de ustida ushladi ayol kishi o'chakishmasin ekan ikkovini rosa olib borib olib keldi haromdan olib buzuqqa soldi ertasiga eri yo'g'ida yana shahodatnikiga bordi qo'liga pichoq olib do'x po'psa qildi agar erimni tinch qo'ymasang o'zimni o'ldiraman dedi o'ldirsang undan nari dedi shahodat beparvo ohangda ana eplasang eringni olib ket sen jodugar uning boshini aylantirib issiq sovuq qilib olgansan dedi nasiba alamdan lablarini qonatgudek tishlab issiq sovuqqa balo bormi mazax qilgandek iljaydi shahodat avval o'zingga bir qara shuyam figura shuyam oyoq shuyam ko'krak bo'ptimi qaysi erkak senga qaraydi sigirdan farqing yo'q faqat tug'ishni bilasan xolos har holda senga o'xshab g'arlik qilib birovning erini yo'ldan urib yurganim yo'q qon qaqshadi nasiba bunisi mening ishim bo'sh kelmadi shahodat alam qilayotgan bo'lsa burningni tishla shu kuni nasiba yum yum yig'lab uyiga qaytdi o'sha kungi gap so'zlar janjallar ta'sir qildimi sobitxonning popigi ancha pasayib qoldi shahodat bilan onda sonda shunda ham tijorat ishlari bilan uchrashib turadigan bo'ldi shahodatning dami ichida alamini kimdan olishni bilmay yurgan kezlari edi u sobitxon akasini qo'ldan chiqarib qo'yayotganiga sira chiday olmasdi boz ustiga undan homilasi bor hatto bir kuni sobitxonning yo'lini to'sib bola tug'ilguncha yonimda bo'lasiz dedi sobitxon esa iloji yo'qroq degandek gap qildi shunga qaramay uch to'rt kunda haftada bir shahodatdan xabar olib turadigan bo'ldi ana o'sha kunlarning birida kutilmaganda yana xotini bilan yuzlashib qoldi nasiba shahodatning sochlariga yopishdi rosa yumdalashishdi axiyr shahodat uni uydan quvib chiqarar kan endi o'zingdan ko'r alvasti shu qilganingga ering sengayam menga ham bo'lmaydi deya baqirdi oradan kunlar o'tdi sobitxon bilan shahodat yana uchrashishdi shahodat ana shu yerda jazmanining anchayin o'zgarib qolganini his qilgandek bo'ldi boz ustiga uning o'g'lini uylantirish taraddudida yurgani haqidagi gapi suyak suyagidan o'tib ketdi yalindi yolvordi bo'ynidan qushdi ko'ksiga bosh qo'ydi shivirladi mayli sizni boshqa bezovta qilmayman sobit aka balki endi boshqa ko'rishmasmiz ko'rishamiz uning so'zini bo'ldi sobitxon bunaqa ahmoqona gaplarni gapirma bilmadim men uyga ketmoqchiman dedi shahodat ko'zlari yoshlanib bu yerda juda qiynalib ketdim ketmaysan dedi sobitxon uning sochlarini silab hammasi yaxshi bo'ladi ketaman sobit aka boshqa ilojim yo'q mayli bola chaqangiz bilan baxtli bo'ling men halal bermayman u shunday deb sobitxonning qo'liga qaradi esdalikka mana shu uzugingizni bersangiz sizni eslab yuraman sobitxon o'ng qo'lining barmog'idagi katta olmoz ko'zli uzukka qaradi bu juda qimmat turadi shahodat dedi asta mendan hammi arazlagandek lablarini cho'chaytirdi shahodat yo'q unaqa demoqchi emasman, dedi sobitxon aldamang arazladi shahodat teskari qarab bitta uzugingizni qizg'inyapsizku bu menga omad keltiradigan uzuk dedi sobitxon nima deyishini bilmay men sizga o'zimning omad keltiradigan uzugimni beraman ayir boshlaymiz dubaydan sotib olgan qimmatbaho uzugim bor u shunday deb sobitxonning bag'ridan sirg'alib chiqdiyu qo'shni xonaga o'tdi bir ozdan so'ng nozikkina chiroyli uzuk olib chiqdi g'alati ekan dedi sobitxon uni qo'liga olarkan va kulib yubordi bu xotinlar taqadigan uzukku asl tosh sehrli kunduzi yashil kechqurunlari qizarib ko'rinadi mayli xotiningiz kundoshim taqib yura qolsin siniq kulimsiradi shahodat maylimi sening tiling yomon tiling tilin, dedi sobitxon uni bag'riga tortib ular qayta uchrashmadilar o'sha ming bir kechalarga arzugulik go'zal oqshom qay bir ma'noda xayrlashuv kechasi bo'ldi shahodat ko'zdan yo'qolgandi eng qizig'i oradan ko'p o'tmay sobitxon chimyondagi dala hovlisida dvijokni ishlatayotib to'satdan elektr toki urib halok bo'ldi nasiba uchta bolasi bilan beva qoldi o'sha motamsaro kunlardan birida nasibaning uyiga ko'ngil so'ragani kelgan maktabdosh dugonalardan biri geologiya mineralogiya institutida ishlaydigan o'rtog'i uning qo'lidagi uzukni ko'rdiyu chinqirib yuborayozdi yozdi qayoqdan olding buni aleksandri toshiku dedi qo'rquvdan dag'dag' titrab darrov yech yo'qot buni u ayollarga baxtsizlik keltiradi erini o'ldirib beva qiladi uyini vayron qiladi nasiba hayron bo'lib barmog'idagi uzukni yechib qo'liga oldi u bir vaqtlar shahodat sobitxonning qimmatbaho uzugiga almashgan sobitxon esa keyinchalik xotiniga bergan nozikkina chiroyli uzuk edi bu jajji uzukning ko'zidagi qon tomchisidek qizg'ish nodir tosh ayol zotiga baxtiqarolik keltirishi esa hech kimning xayoliga ham kelmagandi na sobitxonning na nasibaning